Assalomu alaykum aziz do'stlar. Qaynoq xabarlar, transfer yangiliklari va ajoyib yangiliklar bilan sizlar har doimgidek Eurozbu futbol kanaldasiz. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin bitta like va kanalga obuna bo'lishingizni iltimos qilib qolamiz. Biz esa videoni boshladik. Paxtakor xorijlik murabbiy bilan iliq xayrlashdi. Paxtakor sobiq bosh murabbiy klubdagi faoliyati uchun barchaga minnatdorchilik bildirdi. Sherlar bilan shartnomasi yakunlangani sababli sobiq bosh murabbiy Peter Xyustra bilan hamkorlik to'xtatilgandi. Bugun Niderlandiyalik mutaxassis klub ofisiga tashrif buyurib, jamoada olib borgan to'rt yarim yillik faoliyati uchun barchaga minnatdorchilik bildirdi. Klubda barchaning birdek jipslashgani, muhit xuddi oiladek bo'lgani tufayli natijalar yuqori bo'lganini e'tirof etdi. O'z navbatida rahbariyat ham Xyustraga Paxtakordagi samarali faoliyati uchun rahmat aytib, unga o'zbek milliy tuni va duppisi esdalik uchun topshirildi. Qizilqumni kimlar tark etdi? Qizilqum matbuot xizmati tarkibida o'zgarishlar xususida xabar tarqatdi. Unda shunday deyiladi. Jamoamiz yanvar oyining 2-10 kunligida boshlab Navoiyda o'quv yig'in mashg'ulotlarini davom ettirmoqda. Futbolchilarimiz kuniga 2 mahaldan mashg'ulotlarni ko'tarinki kayfiyatda olib borishmoqda. Jamoadagi yangiliklarga to'xtaladigan bo'lsak, himoyachi Muhsin Ubaydullayev, yarim himoyachilar Jamshid Hasanov, Mirjalol Qosimov, Georgiy Kuxinadze, Islom Kenjavoyev, hujumchilar Elguja Grigalashvili va Mate Vadzadzelar jamoa bilan xayrlashgan. Ushbu futbolchilarning barchasiga Qizilqum jamoasi ma'muriyati o'z minnatdorchiliklarini bildirib qoladi. Keyingi faoliyatlarga omad va zafar tilaydi. Shuningdek, klub matbuot xizmati tarkibiga yangi qo'shilgan futbolchilar borasida keyinroq batafsil ma'lumot berishlari haqida yozgan. Dinamo 3 nafar futbolchi bilan shartnoma tuzdi. Samarqand klubi Superligaga yangi mavsum oldidan seleksiya ishlarini davom ettirmoqda. Klub murabbiylar shtabi taklifiga ko'ra, jamoa yana 3 nafar futbolchi bilan kelishuvga erishdi. Nasafdan himoyachi Jasur Jumayev Dinamoga o'tdi. 2021 yilgi mavsumni Nasaf U21 jamoasida o'tkazgan 22 yoshli himoyachi Dinamo bilan 1 yillik shartnoma imzoladi. Tarkibga qo'shilgan yana bir futbolchi AGMK klubidan Jasurbek Umarov bo'ldi. 23 yoshli yarim himoyachi bilan 1 yillik shartnoma imzolandi. Umarov so'nggi 3 mavsum davomida Olmaliq klubida Superligada jami 27 o'yinda maydonga tushib, 2 ta golga mualliflik qilgan. Shuningdek, Dinamoga Metallurgdan To'lqin Ergashev kelib qo'shildi. 21 yoshli yarim himoyachi o'tgan mavsum davomida Metallurg safida Superligada 4 o'yinda qaydnomaga o'rin olgan bo'lsa, U21 jamoasida 11 ta bahsda maydonga tushgan. Ikkinchi davrani esa yangi yer safida Pro Ligada o'tkazib, 9 ta o'yinda maydonga tushgan. Yevropada o'ynayotgan legionerimiz terma jamoaga chaqirildi. O'zbekiston milliy terma jamoasi Birlashgan Arab Amirliklarining Dubay shahrida o'quv mashg'ulot yig'inini olib bormoqda. Ma'lum bo'lishicha Shahboz Umarov milliy terma jamoa yig'iniga kelib qo'shiladi. Bu haqda Batay matbuot xizmati xabar berdi. Shahboz Umarov O'zbekiston terma jamoasiga chaqirildi. O'zbekiston milliy terma jamoasi Dubayda yig'inda Birlashgan Arab Amirliklarida Osiyo Kubogiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Turning final bosqichi 2023 yilda Xitoyda bo'lib o'tadi. Batay yarim himoyachisi Shahboz Umarov bugun o'z jamoasiga kelib qo'shildi. 1 fevral kuni O'zbekiston milliy terma jamoasi Dubayda Yangi Zelandiya terma jamoasi bilan o'rtoqlik uchrashuvi o'tkazadi, deyiladi xabarda. Aziz do'stlar, hozircha yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kelgusi videolarda uchrashguncha xayr, sog'omon bo'ling.